Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz qoraqo'lliklar, olotliklar. Mana bugun biz yo'ldosh akamiz Mo'ykalarga keldik. O'tgan yil ham bu Mo'ykani bir reklama qilib, bir ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib, bir reklama qilib sizlarga nima deydi uni? Nimalarni oson bo'lsin, qayerda gilam yuvarkan, qayerda mashina yuvarkan deb izlab yurmaslik uchun mana bu Mo'yka yana ishga tushdi. Mana ko'rib turganingizdek katta-katta gilamlar yuvib boshladi yigitlar. Ana bu tomonda mana mashinalar va mashinalarni yuvyaptilar. Keyin yana bitta tomonni aytamiz. 100 kvadrat gilam yuvdirgan odamga 10 kvadrat, masalan 110 kvadrat bo'lsa, 100 kvadratini pulini berar ekansiz, 10 kvadratni sizga shunday bonus sifatida berilar ekan. Undan tashqari qora ko'limizni o'zida masalan gilam keltirib olib borib berish xizmati ham bo'ladi. U albatta bepul tekin bo'ladi. Bu kishi bonus sifatida shuni ham sani aytib o'tdilar, gaplashdi bular bilan. Qora ko'ldan masalan siz gilamni olib kelishga qiynalib qolsangiz, telefon orqali telefon qilasiz va biz o'zlari Muraviyda borib, gilamlarni o'rab qo'ysangiz, borib olib kelib, yerda yuvib, tozalab, quritib keyin qaytarib yana uyingizga yetib berish xizmatlari ham bor. Bu albatta bonus ichida. Bilmadim boshqa Mo'ykalarda boshqa nima gilam yuvish joylarida bu narsalar bormi yo'qmi undan xabarim yo'q, lekin qora ko'limizda bitta joyida bor. Men sizlarga manzilni aytib o'taman. Mana bu yerda Muruvat uyi, qora ko'li va birinchi maktabdan shuni ko'tarilganda yaqinlashtirib o'tirmang. Shu yerda o'tganingizda ana shu yerda xo'sh Muruvat uyining yonidagi mana Mo'yka va nima yuvish joyi bor. Sizlarga osonroq qilib tushuntirsam, ana bu yerda Botir aka deganini choyxonasi ham bor, Botir shashlikchini. Albatta shu yerdan o'tib qaytar ko'p kishi, chunki bu yerda eng zo'r taomlar pishiriladi Botir akada. Shu Botir akani yo'lda ketishda o'ng tomonda. Hozir biz sizga bu narsani ko'rsatib o'tamiz va telefon raqamlarini aytamiz. Marhamat, keling. Mana bu yerda mana mashinalar yuviladi. Xohlasangiz tagini yuvish uchun ana chiqarib qo'yganlar ko'p sportchilar taglarni yuvish uchun, xohlasangiz motorlar yuvish uchun ham sharoit qilib qo'yilgan. Mana bu yerda mana katta gilam yuvilib, mana hozirgi kunda mijozga xizmat qilish maqsadida mana olib borilyapti shu ishlari. Mana bemalol olishingiz mumkin, ana shuni ko'pirtirib juda chiroyli qilib yuvib beradi. Bu yerda ana Yo'ldosh akamiz o'zlari ukalari, qarindoshlari mana ishlab bunaqa. Endi biz sizlarga telefon raqamlari aytib o'tsak, shu telefon raqamlar ishlaydimi? Ishlaydigan bo'lsa mana telefon raqamlar 99 kodi bilan 457 74 57 raqamlariga chiqasiz. Agar buni biron kishi ko'tarmasa, 99 kodi bilan 248 45 34 raqamlariga telefon qilasiz. Bemalol telefonni olib gaplashib, nechiga necha gilamingiz bo'lsa, pullarni so'rashlaringiz mumkin. To'g'risi, men olib berib pullarni so'raganim yo'q, lekin juda bu yerda sifatli yuviladi va sizlarga bonus sifatida shu qora ko'limiz uchun xizmat qiladi. Mana mashinalarni chiroyli qilib ko'pirtirib, zo'r qilib yuvib, mana kovutlari, sparklar yuvib, yigitlar juda chiroyli, akkuratni xizmat qilib beradi. Kelsangiz, ana shu yerga mashinani qo'yasiz, kalit topshirasiz, ketaverasiz, o'zlari yuvib, o'zlari tozalab qo'yadi. Mana gilamlar masalan, xohlagan razmerda gilam bor, ana bu Muraviyda bonus sifatida sizni uyingizga olib borib beriladi va olib kelinish xizmatlari tekinga xizmat qilib berar ekanlar. Bu juda ajoyib, bu juda qora ko'lliklar uchun qulay deb o'ylayman. Bemalol ana bu tomonda quriyotgan gilamlarni olib, bu yerdan kelib mana bu yerda ana shu pastda gilamlar quritiladi, to'g'rimi? Jarayon ana shu quritiladi. Oxirgi ipak tolasigacha qurigancha bular osib qo'yib quritib, keyin sizni uyingizga yetib beradi. Uni chala quritib olib bormanglar. Ana bu tomonda yana gilamlar osish mana nimalar taxlab qo'yganlar. Buni nima deydi, buni gilam osadigan narsa nima deydi? Shu qora ko'lchasi aytganda gilam osaydigan. Gilam osaydigan ana shu. Mana bu mana kattasi. Endi u razmerga qarab osiladi. Biz sizni kutib qolamiz.
Yo'ldosh akamizni moykalariga layk bosing, yaqinlarga bizni tarqating, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz bilan birga qoling. Bizda hali yana Qorako'lda qanaqa imtiyozda bo'lsa, biz chiqarib to'xtaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.